Tabriklasanglar bo'ladi. Men 21 yoshimda o'zimga o'zim baloni ham o'qini podarka qilganim yo'q. Podvodka chizishni bilmaydigan qizlar yaqinroq kelinglar. Sizlar bilan bugun podvodka chizishni o'rganamiz. Bunga bizga kerak bo'ladi bunaqa kistichka. Bu o'zi qoshki, lekin men podvodka qilib ishlataman. Menga mana shu udobli. Flomasterli podvodkadan ko'ra menga mana shu yaxshiroq. Endi qo'limizga oyna olamiz yoki oynaga qarab turib, o'zimizni tugash qismidan sal teparoqga qilib, pastga chizuv qilib olamiz. E'tibor berib qaranglar, pastga qarab emas, to'g'riga qarab chizsanglar, podvodkalar tekis chiqadi. Keyin mana bu qovog'imizni bundoq tugash qismigacha yana chizuv tortib olamiz. Endi shu chizuvdan qorachig'imiz boshlangan joygacha chizuv qilamiz. Endi ichlarini to'ldirib olamiz. Mana ikkala ko'zimga ham chiroyli qilib chizib oldim. Ko'rib turganingizdek, agar xuddi men o'rgatgan usulda shunaqa podvodka chizsanglar, har doim bir xil bo'lib o'xshab chiqadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, menga obuna bo'lib qo'ying, podvodka chizgan video o'rtog'ingizga jo'natib qo'ying. Hammaga rahmat.